Bu Equinox. Maşina 2004 yıldan beri ishlab chiqariladi. Bundan oldin mana bunaqa va mana bunaqa ko'rinishda bo'lgan. Va yillar davomida bosh qotirgan GM dizaynerlari oxiri mana shunaqa qarorga kelishgan. Mashinaning qatlari bir Malibu 2-ga. Yo'q, Traverse-ga. Yo'q, Tracker-ga. Yo'q, Captiva 5-ga o'xshab ketadi. Nima farqi bor? Bamir hammasini bajarasiz. Pastli bir xil. Mashinaning kapotini ochganda o'zi qotib qoladi, faqat bunday emas, inomarkalarda. Mashinaning salondagi narxi 414 million so'm, og'irligi 1.5 tonna. Balonlari boshida 18 chiqqan, hozir esa 19. Bagajnikning sig'imi 847 kg. Agar siz yana yotqisa 1800 gacha joy bo'ladi. Siz hech kimga qiziq yo'q ma'lumotlar bilan tanishdingiz. Mashinaning tomini panorama deyshadi, lekin u panorama emas. Lyuk, karpetkalar Malibu'dan ancha farqsiz, ya'ni bir xil. Aynan mana shu mashinaning obshivkasi juda ham ayanchli ahvolda, ya'ni Kubrick'niki bilan bir xil. Eng qizig'i, hammasidan ham zo'r deb topilgan mashinani shuncha aybi bor prikolnida.